Yaxshimisiz? Rahmat. Iroda salom, Iroda salom. Nimaga o'xshab ketaman deyapti. Yangi. Abbosga o'xshab. Abbosga o'xshab. Rahmat. Sog' bo'ling. Tezkor rahmat. Lekin televizorga chiqadida, ertalab ko'rishadida, qarilar misol uchun ko'rib o'tiradida. Ular bularniki bunda emas, anaqada YouTubeda, Instagramda chiqib ketadi. Instagramda yoshlar ko'pda. Yoshlar unaqa narsani ko'rmaydi. Sen haqingda muhtasham reklamasi. Sog'inganimda. Shunaqa so'rg'in. Voy, Tag'in тоже. Sensizlikka. Ana yerda ekan, Bunyodkor stadioni oldida aytganinglarda olib borgan. Kechasi, kechada ko'rpa. Mashinada singanmiz. Yaxshimisiz? Rahmat. Kechasi deb yozsam chiqmayapti-ku. Nimaga? Chunki hali qo'yilmagan. Hozir 3-4 minutlarda kirsangiz mana bu chiqadi. Ha. Maninikini o'qimadingiz. Boshqa yozdik, iltimos. Qalaysiz? Namanganga salom, Namanganga salom. Yaxshimisiz? Rahmat. Ortiq прямой qilsinlar, xo'p. Tayyorsanmi qo'shiq?